Yo, ishongan o'rtoq, bu yerda hech qanaqa futbolni komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Ey o'rtoq, san menga uchrashuvga chiroyli kelishgan yigit chiqadi deganding-ku. A bu yerda Real formasini kiygan bitta so'toqo'z turibdi-ku. Yo'q, forma kiygan, lekin futbolni komandani formasini kiymagan-da bu. Ismingiz Madina emasmi, mabodo? Ha, Madina. Ish qilib o'zlariniki Sobirjon emasmi? Afsuski shunaqa. Qarang-a. Bekor bo'pti. Qarang-a. Ya bu kirib bu narsa yelik bo'lmasam, Barsaxon, Madinaxon, yuring. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda-da. Nima deysiz? Jenskiy komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? O'zi aytuvdi dugonam, bu yigit chiroyli, kelishgan, krasavchik deb. O'rtog'ingiz adashmabdi? Shu adashibdimi deyman-da. O'zlarini vaqti yo'qmi? Qayoqda tortda yesa ham to'ymaydigan xizmatkorlarini jo'natibdi. Qarang-a, nima yeysiz? Yerga Men bitta baklava yeyman unda. Yo'q, bitta yeysizmi? Ikkita yey qoling. Esingizda yo'qmi? 2023. A? Siz ham bitta yeng unda. Mayli, bilamanlar, bitta yerman. Ha, aytgancha, oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz, futbolni komanda. Qarang-a, o'zinglarchi? Biz ham 11 ta qizmiz. Qarang-a. Ha, aytdim-ku, qizlarga emas, komanda deb. Zatto o'sha komandadan tortdan yeb yuribsizlar-yu. Oldingi shotlarni eslatib qo'yaymi? Ha? Tegsam ham shuni yerga tegaman. Hali senga tegib olib, umringni chiritaman, Sobirjon. Buncha buni tili bir qarich, uylansam mana shu Barsaxon, Madinaxonga uylanaman. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman men senga, qarab tur. Nima deysiz? Xayolimni gapirmayapti bu nima? Keyingi El Klasikoga tayyormisiz? Biz doim tayyor bo'lganmiz. Sal nariroq turing. 4 yilda bir marta yutib qo'yib, karlashni qaranglar buni. Bo'pti. Chao. Kakao. Mana qara o'rtoq, to'yni boshlaymiz. Faqat stadionda bo'ladi. Allo dugon, anu kabloking bilan ko'ylagingni berib turasan. Ay! Ya! Baba Barsa-da palakat. Turing yiqilasiz.